Manga qara. Man choyxonadan kelgani uchun sovuq turqingni ko'rmaysan, tushundingmi? Bolalarni ham olginda yo'qol uyimdan. Dadasi, sovuqda qayoqqa boramiz? Bu mani ham uyim-ku. Va manga qara. San men bilan uy talashadigan bo'ldingmi? Men erkakman. Ko'chada hech kimga kuchim yetmasa ham, uyda xotinimga kuchim yetadi. Voy, san nima qilyapsan? Ha, osh suzibmi? Manga ber. A, bor, bolalarga qara, bir-biri bilan urushib yotibdi. Men o'zim tayyorlayman hammasini. Hozir. Men erkakman. Hattoki ro'zg'or ishlarida ham ayolimga yordam bera olaman. Dadasi, qizingizni kitobiga pul bering. He, menga qara. Qiz bolaga o'qishni kim qo'yibdi? To'r, yo'qol, ko'zimga ko'rinmagin. Men erkakman. Qizimni kitobiga pul topib bera olmasam ham, kayfim uchun pul topa olaman. Rahmat. Mohira oyim bilan tezroq tayyorgarligingni ko'r. Mohira oyimni xususiy maktabga gaplashganman, suhbatga olib borishim kerak. Voy, esimdan chiqibdi. Hozir olib boraman. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Men Hozir. erkakman. Borini farzandlarimni kelajagi uchun sarflayman. Anchadan beri bitta gap aytmoqchi edim. Shu nimchamda qolib ketdim. Bitta palto olib bering. To'yda oyim qilib bergan palto qani? Voy, 15 yil bo'ldi-ku, sig'mayapti. Kamroq yeyish kerak-da. Eskirib ketgan bu. Men erkakman. Xotin nima desa xo'p deyavermayman. Dadasi, qarang, rosa qor yog'yapti. Bitta palto olib bering. Xo'p, mani kostyumimni topib ber. Shunda ham men seni bitta joyga olib boraman. Qayerga? Kostyumimni topib ber birinchi. Qaysi bir rangi yoqyapti onasi senga? Mana shu qizili. Kiyib ko'rasanmi? Bundan ham bitta olib beraymi? Voy, yo'q, e, bitta ham yetadi. Arzon-ku. San ko'rgan do'konlaringda 1,5 million turgandi. 790 ming ekan onasi. 80 xildan oshiq turi bor. Hammasi original, Koreyadan olib keladigan birinchi qo'l do'konga olib keldim seni. Ol, mani davrimda kiy. Dadasi, buni qarang, toza корейский kashmir, original ekan. Max Marani lyuks kopiyasi ekan, qarang, ichlari astarli, xuddi o'zidagi. 3000 dollar turadi o'sha paltolar. Qaysi biridan olging kelyapti? Dadasi, o'zi ikkita palto oldim, kerak emas. Hey, avval original do'konida 790 mingga bitta original palto olasan, xohlagan shunaqa брендовый sumkalaringdan bonus qilib beriladi. Voy, tekin ekanmi bunisi? Bunga buni ol, bunga yana bitta oqidan olamiz. Dadasi, rahmat. Bitta desam, uchtasini olib berdingiz a. E, san-ku olding uchta, lekin opa singillaring, dugonalaring so'rasa nima deysan? Voy, dadasi, nimaga unaqa deysiz? Ava originali Instagram profilini, manzilini, telefon raqamlarini, hamma ma'lumotlarini описание da qoldiraman. Aka, rahmat, rozi bo'ling. Sizam rozi bo'ling. Kelib Endi xudo xohlasa ertaga onam bilan opamni ham olib kelaman. Bemalol olib kelavering. Bizada количество ga muammo yo'q. Xudo xohlasa ularga ham topib beramiz. Aksiyamiz bahorgacha davom etadi. Sizdaqa erkaklar ko'paysin, aka. Shunda aslida kim erkak?